Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aittiler ki, mening barcha ummatlarım kechiriladi. Ularga rahim shafqat ko'rsatiladi. Iltimos quloq soling, juda muhim hadis. Buni qabul qilganingizga ishonch hosil qiling. Mening ummatlarimning hammasi kechiriladi va rahim qilinadi. Faqatgina harom ishlarni ochiq oydin qilganlar bundan mustasnodirlar. Ochiq oydin qilganlar. Bunday insonlar agar qilgan harom va katta-yu kichik qilgan gunohlarini odamlar oldida ochiq oydin, hayosiz, uyalmay qilishgan bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, bundaylarga Allohning rahmati bo'lmas. So'ng suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zining sahih hadislaridan misol keltirishda davom etib aytadilarki, bunday kishilar o'zlarining harom amallarini tunning qorong'uligida amalga oshiradilar. Ammo Alloh esa bu haromning ustidan go'yoki ko'rpa, ya'ni yopinchiq bilan berkitadi. Ya'ni Alloh uni yopib berkitib qo'yadi. Keyin esa u ertalab uyg'onadi-da va Alloh yopib berkitib qo'ygan yopinchiqni go'yoki yirtib tashlaydi va u odamlarga men bu ishni qildim, men buni amalga oshirdim deya aytib yuboradi. Va mana shunday insonlarga rahmat yo'qdir, birodarlar. Va biz yana aziz birodarlarim tushunishimiz kerak. Biz hammamiz xato qilganmiz, hammamiz xato qilamiz. Buni biz bilamiz. Lekin inson o'z gunohlarini ochiqchasiga insonlardan uyalmay qilsa-yu va Alloh uning gunohlarini yopib berkitib qo'ysa va banda bu yopinchiqni yirtib tashlasa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar, mana bunday insonlarga qiyomat kunida Allohning rahmati bo'lmas. Siz sizni ko'rib turgan odamlarga qilayotgan gunohlaringizni yashirish uchun qo'lingizdan kelganini qiling. Va mana bu Allohga bo'lgan adabning nishonasidir. Ha, bu adabdandir. Mana masalan aytaylik, bir singlimiz hijob o'ramaydi. Birodarlar, Allohga qasamki, bu kecha men hech kimni gunohlarini ochmoqchi yoki aynan bir inson haqida gapirmoqchi emasman. Endilikda hijob kiyishlik hijob kiyadiganlar orasida yaxshigina bir ommaviy trendga aylanib qoldi. To'g'rimi? Xuddiki trendday. Shu kabi ajoyib trendlarga ko'chalarda ko'zingiz tushyaptimi? Xullas, hozirgi paytda opa-singillarimiz teriday silliq matohdan kiyinishyapti, ammo juda ham tor. Ha, albatta, odatda bularni teri deb atash mumkin, to'g'rimi? Butun vujudini, badanini ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, holbuki bunday kiyingan opa-singillarimiz agarda bu kiyimlarda sport zallarida mashqlar bilan yoki qandaydir garajlarda ish bilan mashg'ul bo'lsalar, ularga gunoh yozilmaydi albatta. Ammo lekin qachonki u tashqariga chiqsa, jamoatchilik nazariga, erkaklar nazariga, nafaqat erkaklar, hattoki bunday kiyimda va bunday xulq-atvor bilan ayollar nazariga tushsa ham va bunday madaniyatni boshqalarga ko'z-ko'z qilsa, albatta gunohkor bo'ladi. Qaranglar, bundan 10 yil oldin bizning ko'chalarimizda bunday ishlar hech qachon bo'lmagan edi. Shayton qanday qilib yo'l tutishini anglab yetishimiz kerak, birodarlar. Shu kunlarda turli xil fikrlar, yo'nalishlar jamiyatga qanday qilib targ'ib qilinayotganini ko'ring. 10 yil avval, 20 yil avval bizning ko'chalarda bundaylar hech qachon bo'lmagan. Bir kishiga so'ng ikkinchisiga o'tadi. Birodarlar, nima qilishimni xohlaysiz? Axir avvaldan yetarlicha da'vat bo'lmagan bo'lsa, vaqt o'tib bu odatiy holga aylanadi. Ammo lekin bu odatiy hol emas, bu haromdir. Hatto yer yuzidagi har bir kishi shunday yo'l tuta boshlasa ham va barchalari shunday kiyinishsa-yu, ammo hech qanday yomon amal ko'rinmasa ham, bu ish haromdir. Birodarlar, harom deyildimi? Demak, bu harom va bu narsani hech kim va hech narsa o'zgartira olmaydi. Va holbuki biz o'zimizga o'xshagan odamlar orasida tasalli, komfort izlashni yaxshi ko'ramiz, albatta. O'zimizga o'xshagan fazilatlar, o'xshash odatlar, o'xshash xulqlar, to'g'rimi? Va shuning uchun ham men o'zimni o'z o'rnimdagidek his qilaman. Shunday emasmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam dedilarki, qiyomat kunida bundaylarga rahim shafqat qilinmas.
Birodarlar, bu rahim shafqat payg'ambaridir. Butun din rahmat asosiga qurilgandir. Qur'oni Karimning har bir juzdagi har bir sura qaysi so'zlar bilan boshlanadi? Bismillahir Rohmanir Rohim. Rahimdil bo'lgan Allohning nomi bilan degan so'z bilan boshlanadi. Bu din rahmat asosiga qurilgandir. Chunki inson gunoh qiladi va buni Alloh biladi. Lekin qachonki odamlar o'zlari hayosiz, uyalmay qilgan gunohlarini ochiq qilsalar, bu endi takabburlikdir. Ha, birodarim. Mana bu noto'g'ri ekanligini bilaman dersiz. Shuning uchun sen kimsan va faqat Alloh menga hukm qila oladi dersiz. Ammo birodarim, aynan mana bunday munosabat bizning jamiyatimizni buzmoqdadir. Aziz birodarlar, tavba qilishning eng avvalgi shartlaridan biri bu qilgan ishingga pushaymon bo'lishdir. Ammo hozirgi kunlarda siz buni ko'p uchratayotgan bo'lsangiz kerak. Mening ko'z o'ngimda ham bu narsa ko'p marotaba sodir bo'lgan. Buni bilaman. Yig'ilishlarda o'tiramiz-da, kim ko'proq johillik qilganligi haqida bahs qila boshlaymiz va mana bu narsa bilan bir-birlarimiz bilan raqobatlashamiz. Tinmay so'zlab, qilgan ishing shu bo'lganmidi? Eslaysanmi, biz o'sha paytlarda mana bu ishlarni qilganmiz. Vallohi, bolalar do'stlari bilan o'tirib olishadi-da, kulishib, o'tgan ishlarini yomon qilmishlarini eslashadilar. Birodarlar, bu narsa haromdir. Va mana shu narsalar tavba holatini, tavba shartlarini buzadi, yo'qqa chiqaradi. Qilgan gunoh ishlari bilan g'ururlanishlik yaramaydi, birodarlarim. Alloh man qilgan amallar haqida gap ketganida hech qanday g'ururga o'rin qolmaydi. O'spirinlar o'tirib olishadi-da, kulgu, baqir-chaqir bilan kimning ahmoqliklari tufayli qilgan yomon johil amallari ko'proq ekanligi haqida bahs qiladilar. Aziz birodarlar, bu din emas. Aslida biz o'tmishdagi qilgan gunohlarimiz uchun uyalishimiz kerak-ku. O'tmish amallarimiz tufayli xijolat chekishimiz zarur-ku. Bu narsa birovning qarshisida turib olib maqtana oladigan amal emasdir, birodarim. Qarang, mana bu shayton qaysi yo'l bilan ish tutishligini ko'rsatib qo'yadi. Dersizki, bu men uchun maqtanishlikka, g'ururlanishimga qulay paytdir. Alhamdulillah, o'tmishda shu ishni qilganman. Yo'q, birodarim, bunday emas. Bu hammasi xatodir. Aslida biz o'z jamiyatimizni himoya qilishimiz kerak. Biz haromni qanday shaklda bo'lmasin, qanday tusda bo'lmasin, aslo rag'batlantirmaymiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, kimki yaxshilikni targ'ib qilsa, yaxshilikni tarqatsa va o'sha qilgan yaxshiligi tufayli kelgan har qanday savob ishlardan u ham savob oladi. Agarda men biror hadis ulashsam yoki go'zal da'vat qilsam, u eshitgan inson ularga amal qilib savob olsa, albatta men ham o'sha savobga teng sherikman. Agar men biror kimsaga namoz o'qishni o'rgatsam yoki kimnidir namoz o'qishga da'vat qilgan bo'lsam, har safar u namoz o'qiganda men ham uning o'qigan namoz savobini olaman. Ammo birodarim, buning aksi ham ayni haqiqatdir. Agar men harom ishga undasam, insonlarni gunoh qilishga rag'batlantirsam va ular shu gunoh amallarni qilishni boshlasalar, men ham ular kabi qilgan gunohlardan olaman. Aziz aka-ukalarim, opa-singillarim, ha, men chindan ham nima deyishni bilmayapman. Bu hazil emas. Alloh har birimizning qilgan amallarimizning hisobini bilguvchidir. Telefoningizdan nimani ulashsangiz, WhatsApp yoki Facebook sahifalaringizda nimalarni ulashsangiz ham, vallohi, bu siz uchun shunchaki bo'lishib qo'yishlikdir, ulashib qo'yishlikdir, ammo hammasi uchun albatta javobga, so'roqqa tortilajaksiz. Albatta ko'rib qo'yishligim boshqa narsa, lekin men buni bo'lishsam, boshqalarga ulashsam, bu haromni, bu fahshni, u holda buni ko'rgan har bir odamning gunohini olaman dersiz. Siz har bir gunohni olasiz. Shuning uchun birodarlar, biz bu masalaga jiddiy yondashishimiz kerak. Biz bunday ishlarni targ'ib qilishni to'xtatishimiz kerak. Vallohi birodarim, boshqa yo'l yo'qdir. Hamma biladi, hamma shunday qiladi, bo'ldi, hammasi yaxshi dersiz. Yo'q, hammasi yaxshi emas. Va bizlar musulmon sifatida rahm shafqatli bo'lishimiz va har doim yaxshi fikrlarga ega bo'lishimiz va Allohdan va hamiyatimiz yaxshiligiga umid qilishimiz kerak. Insonlar zino qilishadimi? Ha, biz bilamizki, jamiyatda insonlar zino qiladilar, ammo lekin bu hamma zino qiladi degani emas-ku. Hattoki bunday ohangda so'zlashlik, bunday tilda gapirishlik, odamlarni shunday o'ylashiga undashlik, bilasizmi nima birodarim? Bu to'g'ri emas. Biz yaxshilikka targ'ib qilishimiz kerak va jamiyatimizni himoya qilishimiz kerak.
Hatto ki men shaxsan o'zim odamlar o'ylashadiki, birodarlar bu 200lamachilik emasmi? Qarang, ulamolar misol tariqasida keltirishadiki, agar men biror harom ishni qilib yursam u va biror bir mavzu ustida amru ma'ruf va nahiy munkar qilishlikni imkoni bo'lsa va men hanuz o'sha harom amalni qilaversam, axir bu mantiqiy tushunchaga zid kelgan holat bo'ladi-ku. Va bilasizmi, bu ayni 200lamachilik bo'ladi. Bir yigit o'zining sevgan qizi bilan aylanib yuradi-yu, bir kimsaga namoz o'qishlikka da'vat qiladi. Ularning ishiga buning aloqasi yo'q albatta. Bu gunoh faqatgina Alloh tarafidan so'raladigan narsadir. Ammo lekin yaxshilikni targ'ib qilish imkoniyati bo'lsa, hamda yaxshilikni rag'batlantirish imkoniyati bo'lsa, albatta siz buni beihtiyor qilishingiz lozim bo'ladi. Alloh haq subhanahu va taolo o'zining kalomida marhamat qilib, atom zarrachalik yaxshilik ham, atom zarrachalik yomonlikni ham hisobga olinishini eslatadi. Va albatta siz buni ko'rasiz. Har bir inson qilgan amallari fosh bo'ladi. Payg'ambarlar qo'rqishgan bu kundan, birodarlar, payg'ambarlar, anbiyolar bu kunning dahshatini eslab jonsiz bo'lishar edi. Kim buni istardi? Kim buni istardi? Kim? Tasavvur qiling-a, onangiz siz qandaydir harom narsani tomosha qilayotganingizda ustingizga kirib qolsalar. Qanday xijolat, noqulay vaziyatda qolasiz. Endi o'zingizni Alloh oldida tasavvur qiling-a. Ehtimol onangiz sizni gunohingizni yashirar, chunki siz uning qizi yoki o'g'lidirsiz. Alloh huzurida o'zingizni tasavvur qiling-a. O'zining sahih hadislarida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, kimki bu dunyoda musulmon birodarining qilgan gunoh ishlarini yashirsa, Alloh uning qilgan gunoh ishlarini qiyomatda yashiradi. Ya'ni kimki o'zining birodarining gunohini yashirsa yoki o'zining opa-singlisining gunohini yashirsa va kimki Alloh man qilgan amallar o'rtasida to'siq bo'lsa, Alloh uning gunohlarini qiyomatda yashiradi. Qarang, Alloh bir-birlarining gunohlarini yashiradigan odamlarni yaxshi ko'radi. Gohida shunday holatlarda noto'g'ri tushunishlik sodir bo'ladi. Ya'ni bu degani biz amri ma'ruf, nahiy munkar qilmaymiz degani emas axir. Ya'ni qachonki bironta inson harom ish qilsa, birodar bu axir harom yoki singlim bu axir harom deyishimiz mumkin-ku, to'g'rimi? Bu biz bu ishlarni to'xtatishga harakat qilmayapmiz degani emas-ku. Yo'q. Bu yerda aytilayotgan masala shuki, qarang, men o'zimning do'stim bilan o'tiribman u unga qara birodar, bunga aslo ishonmaysan. Tunov kuni men uni ko'rdim. Mana bunday ishlarni qilayotgan ekan deb uning ustidan masxara qilishliklar va hokazolardir. Birodarlarim, Alloh subhanahu va taolo to'siqni, yashirishlikni yaxshi ko'radi. Alloh gunohlarni yashirishni yaxshi ko'radi. Ha, biz bilamizki, odamlar xatoga yo'l qo'yishadi. Ularda kamchiliklar bor. Ammo lekin mana shu kamchilik xatolarni yuziga chiqarib, ularni masxara qilishlik, johillik qilib raqobatlashishlik bularning hammasi Allohning rahmatidan uzoqlashtiradi va bular uchun hammamiz qiyomat kunida javob beramiz. So'zimga ishonavering. Bu qiyomat kunining eng ulkan va'dalaridandir. Alloh sutrani yoqtiradi. Ya'ni Alloh yashirishlikni, berkitishlikni xush ko'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Alloh gunohlaringiz ustiga yopinchiqni yopgandek berkitib, yashirib qo'yadi. Ammo sizlar ertalab o'zlaringiz gunohlaringizni fosh qila boshlaysizlar. Vallohi birodar, sen tushunmaysan-da, biz mana shunaqa ishlarni qildik va mana bunaqa joylarga bordik va hokazolar. Birodarim, siz o'sha Alloh bergan yopinchiqni yirtib tashlayapsiz-ku. Shuning uchun biz juda ham zirak bo'lishimiz kerak. Har bir shaxs jamiyatni asrashda, kuchlarimizni asrashda o'ziga yarasha muhim rol o'ynaydi. Harom haqida xuddi odatiy holdek gapirmang. Birodarim, biz bilamiz, inson harom ish qiladi, gunoh qiladi, ammo biz bu haqda hech qachon gapirmasligimiz kerak. Buni maqbulligini ta'kidlamaymiz ham. Biz jamiyatimizni himoya qilishimiz kerak. We never speak about haram in a way where you know it's somewhat acceptable because...
Alloh gunohlarni yashirishni yaxshi ko'radi. Alloh siz o'zingiz gunohlaringizni, xatolaringizni yashirishingizni yaxshi ko'radi. Agarda siz o'zingiz haqingizda tashvishga tushayotgan bo'lsangiz, u holda boshqalarni himoya qiling. Boshqalarning gunohlarini yashiring. O'zgalarning xatolarini yashiring. Bilasizlarmi, aziz birodarlar? Shunday sifat borki, Alloh va uning rasuli sevadigan fazilatli sifat bor. Lekin afsuski, bu fazilatni uchratish kundan kunga kamayib boryapti. Vallohi, men buni mag'rurlik bilan emas, balki ming hijolat chekib aytyapman. Afsus, bunday fazilatlar, bunday sifatga men ega emasman balkim. Alloh hayo qilishlikni sevadi. Va hayo shunaqa so'zki, odatda bu so'zning inglizcha tarjimasi yo'q. Hech bir lug'at kitoblarida ham mana shu so'zning asl ma'nosini bera oladigan so'z yo'qdir. Va bu qadr qimmat haqidagi gaplardir. Ingliz tilimi yoki boshqa tillarda, agarda qaysidir bir tilda yoki madaniyatda sadoqat, halollik, hurmat haqidagi tushunchalar bo'lmasa, agar bu o'sha tilning yoki madaniyatning qadrini, hurmatini anglatadi demakdir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hayo qilishlik iymondandir deganlar. Va biz hozirlikda yuqorida aytilgan so'zlarga qarama-qarshi turgan jamiyatda yashamoqdamiz. Hayo so'zi arabcha hay so'zidan olingandir. Inglizcha tilda esa, yana aytaman, bu so'zni to'g'ridan-to'g'ri tarjimasi yo'q, ammo bu so'zga so'z birikmalari bor. Hayo qilishlik, kamtarlik, samimiylik deganidir. Albatta, yana uyatchanlik. Ammo menga uyatchanlik yoqmaydi. Chunki ba'zida uyatchanlikni ojizlik deb talqin qilinadi. Ammo hayo qilishlik esa ojizlikka kirmaydi. Gohida aziz birodarlar, bilamizki, bu biz egalik qilgan, bizda bor bo'lgan jamiyatdir. Ba'zida unchalik ko'p gapirmaydigan birodarlarni uchratib qolasiz. Qachonki men liviyalik ota-onam bilan suhbatlashsam, ularga men qizalog'ingiz uchun nima istardingiz deya so'rayman. Livanlik birodarlar uchun bu bor gap. Bilaman, Livan tilida gapirmaydiganlardan uzr so'rayman. Livan tili arabchadan farq qiladi, lekin bizda shunday madaniyat borki, biz o'zini oshkor qilmaydigan, ochiq gapirmaydigan insonni istamaymiz hozir. Biz shunday jamiyatda yashayapmiz va biz bunday jamiyatni xasta, kasal jamiyat deb talqin qilamiz. Biz buni kuch deya talqin qilamiz. Dedilarki, men kuchsiz emasman, men befarq emasman. Lekin aytadigan gapim bo'lsa, shuni aytamanki, odamlar orasida ovozi chiqmas bo'lishni istamayman derdilar. Ammo Alloh va uning rasuli sallallohu alayhi va sallam qaysi fazilatlarni, qaysi sifatni sevardilar? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Ha birodarim, iymondan gapiradigan sifatni yaxshi ko'rardilar." Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni sahobalar ta'riflashganda, kim ayta oladi, uning xulq-atvori haqida qanday aniq bir misol keltira oladi? "Ha birodar, menga uyatchan so'zi yoqmaydi." Ha, shu so'zga yaqinroqdir. Kimdir biladimi? Allohu akbar. Sahobalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni tasvirlaganlarida uni xuddi pardaning orqasidagi bokira qizga o'xshatishardi. Ha, xuddi shunday tasvirlar edilar. Va men aytganimdek, uyatchanlikni men yoqtirmayman, chunki odamlar buni zaiflik deya talqin qiladilar. Ammo sahobalar payg'ambarimizning hayosini pardaning orqasidagi bokira qizga o'xshatishgan.
Sahobalar aytadilarki, jang maydonida bo'lganimizda biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam orqalaridan biroz nafas rostlash uchun yugurar edik. Vaholanki bu paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jang qilishda davom etardilar. Mana bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning jang maydonida ko'rsatgan jasoratidir. Ammo janglardan so'ng u zot xuddiki parda orqasidagi bokira qiz kabi edilar, deya ta'riflaydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning barcha sahobalari hayo qilishlikda peshqadam edilar. Qaysi sahobaning yuzlari porlab turardi? Usmon radhiyallohu anhuning. Va yana takroran bularning hammasi iymondandir. Kamtar bo'lishlik, yumshoq bo'lishlik bular siz zaifsiz yoki kuchsiz degani emas. Bu siz aytmoqchi bo'lgan fikrni aytmaysiz yoki kerak bo'lganida haqiqatni so'zlamaysiz degani emas. Yo'q. Ammo Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning xulqini, xatti-harakatini qarang va biz hozirgi kunda yashayotgan jamiyatimizga nazar solsak, mutlaq buning aksidir. Alloh sizlarning bir-birlaringizni, xatolaringizni yashirishingizni istaydi. Aziz birodarlarim, aka-ukalarim, ayniqsa bugun opa-singillarimga aytmoqchimanki, agarda erkaklar shu darajada bo'lsalar, ularning ayollari qanday bo'ladi? Men bu yerda harom va halol haqida gapirmoqchi emasman. Vallohi tashqarida, ko'chada meni opa-singillarim yoqimdan olishini istamayman. Ammo bugunga kelib, u ayol sahnani egallamoqchi. U platformaga chiqmoqchi. Va u erining nomidan gapirmoqchi. Ko'pgina oilalarga ular orasida qandaydir vosita sifatida yarashtirish niyatida kelganimda bilasizki, birodarning otasi yoki qizning otasi bilan suhbatlashishga to'g'ri keladi. Ammo bu paytda ayol vaziyatni o'z qo'liga oladi. Men esa og'zimni ocha olmay qolaman. Va holanki ayol men bilan suhbatlash, men hamma narsani hukm qilaman degandek go'yo. Va biz buni xuddiki qudrat, kuch kabi talqin qilamiz. Ammo bu kerak bo'lgan narsaning ayni aksidir. Yuqorida aytib o'tganimiz Usmon radhiyallohu anhu iymondan yuzlari porlagan sahobalardan edilar. Bir kuni Oyisha onamiz radhiyallohu anhu aytadilarki, bir kuni o'z erlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan o'tirar edilar. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning muborak oyoqlarining bir qismi ko'rinib turardi. Ya'ni men u kishining avratlari ochiq edi demoqchi emasman. Ammo Oyisha onamiz dedilarki, oyoqlarining bir qismi ko'rinib qolgan edi va onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan yolg'iz edilar. Va aytadilarki, shu payt eshik taqillab qoldi. Shunda Oyisha onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan so'radilar. Yo Rasululloh, mening otam kirganida siz o'rningizdan qimirlamadingiz. Umar radhiyallohu anhu kirib kelganda ham siz o'rningizdan qimirlamadingiz. Nega unda Usmon kirib kelganda siz o'rningizdan turib kiyimlaringizni to'g'riladingiz, deya so'radilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam dedilarki, "Ey Oyisha, nahotki men farishtalar hayo qiladigan, uyaladigan odamdan men ham hayo qilmay, men ham uyalmay." Ammo aziz aka-singlim, siz esa bugun ahmoqona qilib, boshqalar bilan ulashish uchun qandaydir video yozuvlar olib yuribsiz va o'ylaysizlarki, bu sizlarni mashhur qiladi, deya. Alloh gunohu xatolarni yopishni, yashirishni sevadi. Quyida Usmon hazratlari va Ali ibn Abu Tolib radhiyallohu anhu haqlaridagi rivoyatlarni keltirmoqchiman. Hadislarni sahih ekanligini bilmayman, ammo shunday rivoyat bor. Ya'ni ular hech qachon o'zlarining avratlariga qaramaganlar. Mana bu hayodir. Qarang, bu naqadar oliy xulq atvordir. Ammo bugungi kunda biz o'z uylarimizda yalang'och yuramiz. Hatto uyda farishtalar bo'lsa ham. Birodarim, aytingchi, bu harommi? Vallohi birodarim, halolmi, harommi, meni af eting. Nima deb atashni ham bilmayman. Bu narsani o'z hurmatimni saqlagan holda qanday atashim mumkin? Hech narsa qilmay turib halol haromni ajratish, bu bolalar bog'chasidagi tushunchadir.
kindergarten language. For those people that are pursuing Alloh bilan bog'langan mu'minlar esa ular halol yoki harom deb gapirmaydilar. Ular Allohning avliyolaridirlar. Ular Allohning do'stlaridirlar. Birodarim, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kunda 1000 marotaba istig'for aytganlar. Nima uchun shuncha istig'for aytganlar? Axir u zot gunohlardan forig emasmidilar? Gunohlardan xoli emasmidilar? Nima sabab Rasululloh har kuni 1000 marotaba istig'for aytar edilar? Nima sabab? Chunki Allohga yaqin bo'lgan insonlar 1 soatlik Qur'on o'qishlikdan uyaladilar. Tamom endi ular halol va haromdan so'zlamaydilar ham. Ular faqat Allohga yanada yaqinroq bo'lish uchun qaysi halol yo'ldan yashashlik to'g'risida so'zlaydilar. Ular Alloh bilan shaxsiy va yaqin munosabatlarga egadirlar. Va birodarim, sizning gunohingiz bor, siz xato qilasiz. Biz bu haqda 10 marotaba so'zlashdik. Hammamiz xato qilamiz. Vallohi biz bu yerda kimnidir azoblash, qoralash uchun kelmadik. Ammo odamlar oldida qilayotgan gunohingiz, takabburligingiz siz bilan Alloh o'rtasidagi shaxsiy munosabatlaringizga putur yetkazib qo'yadi. Va qachonki siz qilgan harom ishingizni odamlarga ochiq-oydin so'zlayotganingizda va hayotdan zavq olib kulayotganingizda Alloh sizga panoh, yopinchiq berdi. Alloh gunohlaringizni berkitdi. Ammo biz buni o'zimiz yirtib oshkora qilaveramiz. Bilamizki, har birimizning Alloh bilan shaxsiy munosabatlarimiz, sirlarimiz bor va biz buni tushunishimiz kerak. Aniq bilamanki, Usmon radhiyallohu anhu o'zining avratlarini o'ng qo'llari bilan hech qachon ushlamagan ekan. Halol harom, vallohi bu biz endi tortishadigan mavzu emas. Usmon radhiyallohu anhudan nega bunday qilgansan deb so'rashganida, u men o'ng qo'lim bilan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning muborak boshlarini silaganman, deya javob qilganlar ekan. Alloh yashirishlikni sevadi, birodarim. Sutra nima deganini, nimani anglatishini bilasizmi? U yashirishlik, berkitishlik degani. Ammo Alloh u yashirishingni, gunohlarni yashirishlikni sevaman dedi. Sen gunohlaringdan uyalib xijolat tortishingni sevadi. Agar uyalib xijolat bo'lmasang ham, hech bo'lmasa o'zingni xijolat bo'lgandek tuta bil. Bu narsaga be'tibor bo'lmang va albatta bu o'zingiz uchun yaxshiroqdir. And if you're not embarrassed, then at least act like you're embarrassed. Don't underestimate that. At least act like you're embarrassed. Wallah, this is better for you, deen. Birodarlar, Allohdan o'zimizni yomonliklardan saqlashini, mana shu ummatni va shu jamiyatni o'z panohida saqlashini so'rab qolaman.